Har bir insonning orzusi bor. Yaxshi niyatda sifatli va chiroyli bo'ladigan qo'ylardan. Qo'zilarni yemlashga tayyor variantidan boqaman degan akukalarimizga mana shu videoni yuborib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek Uz kanali ashaddiy obunachilari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Langar mahallasida biz. Ya'ni ko'pchilikning talablariga binoan Aslbek Hadib savdogarlarda chiqaryapsiz, bir dehqonlardan ham chiqaring degan akukalarimizga maxsus videorolik bo'ladi. Xudo xolasa mana shu video davomida mana shu ko'rib turgan qo'zi-qo'chqonlaringni nahnavolari, yebitishlari qanday, qachon keldi, qayerdan keldi. Shular haqida sizlarga batafsil va to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, chorvador akalarimizga mana shunday qo'ylarni izlab yurgan akukalarimizga yuborib qo'yishni unutmanglar azizlar. Bo'lmasam ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Langar mahallasiga biz yetib keldik. Ya'ni ko'pchilik biladi, metan zapravkani oldida dehqon akamizdan Abdulhamid akamiz o'zlari birgalikda. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Yaxshi bo'ldingiz. Juda go'zallarini to'plasiz-ku. Rahmat aka. Rahmat aka. Janavorlar aka, bular hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor aka. Bular hozir necha oylikdan necha oylikgacha bor aka? Hop. 5,5 6 oylikdan 9 oylik, 10 oyga yaqinlashib qolgan aka. 10 oyga yaqinlashib qolgan. Oldi? Ha, oldilari 10 oyga yaqinlashdi. Yemlashga tayyor variantlar. Hurmatli do'stlar. Yemlashga tayyorlari. Bular qayerda qo'y aka? Tojikistonda aka. Tojikistonda bular o'zi aslida. Ha. Tojikistondan kelgan. Mana ichida naslga saqlayman deganlarga mana nasl boblari ham bor ekan. Lekin har xil ekan, katta kichik ekan, lekin qo'ylar uda. Xudo xolasa boqqan odam baraka topadigan, qo'ying bormi desa bor deydigan variantlar ekan. Bularda tish buzgani yo'q aka hali. Yo'q, yo'q, yo'q aka, hali tish buzgani yo'q. Hali qo'zi yemlashga tayyor. Tayyor, ha. Bular qanchadan beri boqyapsiz aka bularni? Buni aka yangi olib keldik, bir 4 kun, 5 kun bo'ldi. Yeb ichishi hamma yo'g'i joyida xudo xolasa. Xudo xolasa sinadi. Sog'lom, ha, sinadi xudo xolasa aka, sinadi. Biroz o'zi zarurat bo'lganda sotib boshlaydi, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa aka, yo'lga qo'ymoqchimiz, shu optim olib kelib, optim optim o'tkazib, bizga jicha-jicha qolsa bo'ladi. Unaqa bizga jicha-dumalasa bo'ladi. Bizga unaqa joy ko'p qolish shart emas. Yangi savdogarlarimizdan. To'g'risi bu akamiz birinchi qo'l dehqon aka deb o'ylovdim, lekin endi boshlabdilar. Xudo xolasa qo'ylarni zo'rlarini olib kelgan ekanlar. Ozgina dumalasa Asilbek, xudo xolasa obunachilarimizga chiroyli narxlarda qilib beraman deyaptilar. Abdulhamid aka, bularni hozirgi holatida nimalar beryapsiz hozir aka bularga endi? Bularga beda beryapmiz aka ko'proq. Keyin endi oz-oz makka beriladi. Terit beramiz. Lekin ichida nuqsoni yo'qi yo'q. Xudo xolasa aka, nuqsoni yo'q. Yolg'on gap bo'lmaydi kelgan aka. Bor, aytiladi. Shuni shuni orqasidan tirichilik qilinadi aka, xudo xolasa yolg'on yashiroq gap bo'lmaydi. Gap yo'q. Aka, endi bularni soni nechta hozir? Soni 28 ta. 28 bosh. 28 boshni hammasini bir joyda olaman deganga nech pullan qilib beramiz aka? Yopishtirib baho aytinglar aka. Hammasini bir joyga, optimga. Ha, optimga. 28 boshni bir donaga olaman degan akalarimiz. Xo'p, bunaqalar aka, saralangan qo'ylar bir nimasini ko'rdik. 2 million 800 mingda atrofida. 2 million 700 mingdan qilib beramiz aka. 2 million 700 mingdan. 2 million 700 mingdan qilib beramiz aka. Ha. Dastavkasi ichiga, ha, bitta joyga bo'lsa aka, dastavkasi ichida aka. Dastavka butun O'zbekiston bo'yicha bor. O'zbekiston bo'yicha aka, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman. Qo'ylarni xudo xolasa holati idealni darajadagi qo'ylar, qo'ying bormi desa bor deydigan variantdagi qo'zilarimiz ekan, 2 million 700 ming so'mdan. Jicha baqa haydoringda aka, baho qo'yilyapti. Xudo xolasa qo'ylarni ko'rib, misol nechta olasiz? Bitta, ikkita, yo 5ta, 10ta, 20ta, 8tani hammasini olaman deysizmi? Shunga qarab turib narx kelishilaveradi deyaptilar akamiz. Endi buning ichidan misol hammani ham Abdulhamid aka birdaniga olishga imkoniyati yetmaydi-da aka. Kimgadir bitta, ikkita, kimgadir 3ta, kimgadir 6ta, misol holatiga qarab. Imkoniyatidan kelib chiqqan holda olaman desa narxlari qanday bo'ladi aka uni? Buni kelishamizmi uni? Kelishamiz aka. Ha. Endi ichida o'sha jicha katta, jicha kichkina farqlari bor.
yoqqanini aytsa, kelishtirib, xudo xolasa aytyapmiz-ku, bizga jiccha yumalab olsa bo'ldi. Unaqa bizga nima qilmaymiz. Xudo xolasa aka. Obunachilarimizga aka chiroyli narx qilib berasiz, aka. Xudo xolasa aka, aka. Sizning nimangizdan telefon qilsa qilib beramiz. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, telefon qilib Asilbek us kanalidan ko'rdim. Mana shu ashaddiy obunachisiman. Bir yo'lida qilib bermasangiz bo'lmaydi deb bemalol telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar. Pastdagi nomerlarda Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlar bor aka. Bor aka, bor, bor. Qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'iy nazar, bemalol telefon qilib, chiroyli narxlarda olishlaringiz mumkin. Yana bir narsa Abdulhamid aka, bizda musofirdan kuzatadigan yukkalarimiz bor. Bir undan bag'i bolalarimiz kanikulga chiqdi. 2 dona yo 10 dona yo 5 dona qilib beray, bir boqib yurishadi deganlarga, musofirdagilarga ham arzon qilib berasizmi aka? Bo'ldi aka, qilib beramiz. Qilib beramiz aka. Musofirdagilarga yo'li bor. Bo'ldi, qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, musofirdagi qadrdonlarimiz bemalol telefon qilinglar, bog'laninglar, qo'ylarni mana velikanidan boqaman degan kelganlarimizga jo'natib qo'yishdi. Unutmanglar. Sizga biz eng sifatli va eng chiroyli qo'ylarni ko'rsatishdan aslo to'xtamaymiz azizlar. Abdulhamid aka, xudo xolasa yangi partiyalarni ham kelgusida olib kelishingizni so'rab qolamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa chiroyli narxlarda mana shu xalq xizmatini qilsangiz biz juda ham xursand bo'lamiz. Mana shunday arzonchi va sifatli qo'ylar sotuvchilarni chiqarishdan to'xtamaymiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek us kanal admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Chorvadorlarning chorvasiga doimo baraka tilaymiz azizlar. Omon bo'ling azizlar. Raketa dumbalari. Sağ olun.